Shu Hayati духи dan keldi. Uchinchi marta olib kelishimiz. Hidi вообще zo'r ekan, ko'pchilikka yoqyapti. 1000 so'mdan olib keldim. Bemalol заказ qilaverasizlar, olib keltirib beramiz. Undan keyingi tovarimizni ochamiz. Bunda игрушка lar bor ekan, детский игрушка lar. Buni ham заказ ga chiqarishdi. Hozir ko'ramiz nimalari bor ekan. Shunaqa o'ynaydigan o'yinchog'i. Undan tashqari shunaqa головоломка si bor ekan, u yoqdan bu yoqqa mana o'tkazib o'ynaydigan. Undan tashqari yana shunaqa лягушка si bor ekan. Keyin shunaqa головоломка si bor ekan. Shunaqa terib o'ynaydiganlari bor ekan. Harflar bilan o'ynaydiganlari. Keyin shunaqa музыкальный штучка si bor ekan. И keyin shunaqa игрушка si ham bor ekan. Bu ham shu terib o'ynaydigan ekan. Bu ham заказ ga keldi. Заказ qilaverasizlar. Shu набор 700 so'mga tushdi menimcha. 700 so'm yo 750 so'mga keldi. Заказ qilib beramiz. Bundan ham aytaverasizlar. Keyingi упаковка mizni ochamiz. Bu упаковка mizda so'mka kelibdi qizlar, so'mka. So'mka заказ qilishgan. Zo'r ketdi o'zi ham, ko'rinishlari ham. Hozir ochamiz. Вообще чёткий ga o'xshayapti упаковка sidan. Bu ham заказ ga keldi. Bemalol заказ qilsanglar bo'laveradi. Черный расцветка sidan. Ichidagi anaqa бумажка larni olamiz. И ichida кошелёк lari bor. Ikki xil кошелёк i bor. Birisi bunaqa, birisi bunday yopiladigan ekan. Mana. Ikki xil mana кошелёк i. Undan tashqari ремешок i bor ekan, yonboshiga qadaydigan. И всё, mana ichlari ham вообще keng ketdi. Hozir mana qizlar, ichlari ham вообще zo'r ketdi, ko'rsanglar bo'laveradi. Mana ichi keng. Buni adashmasam gruppaga tashladim. Gruppada tashlaganman, bemalol ko'rib заказ qilaverasizlar. Bundan ham mana ikkita кошелёк i, bitta ремешок i bilan mana. Вообще чёткий ketdi, tovar. Gap yo'q. Endi yana bitta заказ imiz qoldi. Bu ham заказ ga kelgan, bu двойка. Yubka kofta. Hozir ochamiz. Bitta opam заказ qilgan. Bismillah deb ochaylik, вообще zo'r kelganga o'xshayapti. O, вообще mazza yumshoq ekan. Юбочка si shunaqa kenggina, yubkalari bilan. Shunaqa кофточка. Shunaqa кофточка. Shu oldi baylanadi. Bunday qilib oldi baylanadi. Mana qizlar, вообще zo'r ketdi. Shunaqa мягкий ekan, bu ткань ni qaranglar, вообще zo'r ketdi. Вообще mazza ketdi qizlar. Bemalol заказ qilib o'zinglar ham olsanglar bo'laveradi, и заказ qilib keltirib.